Assalomu alaykum hammaga. Bugungi darsimiz massivlar haqida bo'ladi. Aha, boshladik bunga. Massiv. Massiv ko'p. Yangi klass ochib olamiz. Va funksiyasini yaratib, endi birinchi navbatda massiv nimaligini tushuntirib o'tsam, massivlar bu biron bir o'lchamli o'lchamga ega bo'lgan ichida elementlar indeksi ya'ni uzunligi bo'lgan biron bir to'plam desak ham bo'ladi. Masalan, korobkani ichiga biron bir narsalarni taxlab qo'ysak, korobkani o'zi massiv hisoblanadi. Uning ichida o'zgaruvchilar yig'indisi debman. O'zgaruvchilarni to'plamlari bo'ladi. Turli xil o'zgaruvchilar to'plamlari yig'ilgan bo'ladi. Biron bir tipga doir, ya'ni biron bir tip, agar int bo'lsa, int tipidagi o'zgaruvchilar to'plami bo'ladi, matn bo'lsa, stringlar to'plami bo'ladi, shunaqa holatda bo'ladi. Uni ana hozir kodda ko'ramiz. Uni e'lon qilishimiz uchun int massivni nomi massiv, unga massiv belgisini beramiz. Bu massiv to'plam degan belgi hisoblanadi va uni new chaqira olib, mana massivni o'lchamini beramiz 5. Bunda 5 ta o'zgaruvchini kiritsak bo'ladi. Endi bunda o'zgaruvchini kiritishimiz uchun massiv keyin 5 massiv 0-siga 5 ni beramiz. Massiv 2-siga indekslar hamma payt massivning indeksi 0 dan boshlanadi. Mana hozir bunga har birta o'lchamiga biz qiymat berib ketyapmiz va uni ekranga chiqarib ishlatsak bo'ladi. Mana ko'ryapmiz. Endi shuni skanerda yozib ko'ramiz. Skaner. Va bizga birinchi navbatda massivni o'lchamini beruvchi biron bir o'zgaruvchi yaratamiz. Int n teng nuqta next int va massivni yaratib olamiz. Int massiv qilib va buni ichiga endi berib qo'yamiz. For cycle ni o'tgan darsda mana shunga n ni beramiz. N hozir tushuntirib o'taman va massivni i ga teng int va cell orqali uni massivni intisini chiqaramiz. Mana ishlatib ko'rsataman sizlarga. Birinchisi mana massivni to'plamiga birinchi massivni o'lchamini beramiz. Masalan, 5 o'lchamli bo'lsin va 5 ta o'lchamni qo'lda kiritamiz. 1 4 6 yoki 3 va oxirgisi 2 va bizaga bu chiqarib berdi mana. Ko'rayotganingizdek 1 4 6 3 2 chiqarib berdi. Endi massivda shu qiymatlar ega bo'ldi. O'zgaruvchilarni egallab oldi. Mana bu yerga keladi. N for ga aytadi, for ga nech o'lchamliligini aytib oladi. 5 o'lchamli, mana bu keladi, 5 o'lchamli bo'ldi. Va 5 o'lchamliga qiymatni boyagidek berib o'tirmasdan for da ichida mana har bir qiymatni shunday yozsangiz, o'zi to'g'ri for ichida aylanib uni ichiga joylab qo'ya oladi. Massivlarni shunaqa qilib yaratib, shunaqa qilib berishimiz mumkin. Keling, biz massivlar to'plamining ichiga berilgan sonlarni eng maksimum va minimumni chiqarishni o'rganamiz. Bo'lmasa ketdik. N berilgan va bu ham berilgan. Bundan keyin biz buni o'chirib turamiz. Va pastda int
Max qilib eng kattasini topamiz. Hozir eng kattasi massiv teng 0 qilib qo'yamiz buni. 0 qilib qo'yib for ni yana ishlatamiz. For ga ya'ni n ni beramiz va bu yerda shart kiritamiz. If agar massivni katta bo'lsa maxdan max ayga o'zlashtirib qo'ysin kechasilar o'zlashtirib qo'yadi va buni anta siyot qilamiz siyot qilib maks deyapmiz mana mana aylanib keladi o'lchamini ko'rgadi va maksga maksdan kattasini bunga o'zlashtirib ya'ni bu sonlarni eng kattasini maksga o'zlashtirib qo'yadi maks degan o'zgaruvchi o'zlashtirib qo'yib bunga siyot qilib oxiriga chiqaradi hozir ko'ramiz 4 o'lchamli 3 6 7 1 mana bu yerda eng katta o'lchamligi 7 hisoblanadi xuddi shuni minimumni hisoblaymiz min massivni 0 qilamiz endi buni sharasini minimum katta bo'lsa deb qo'yamiz va bu yerga ham min qilib qo'yamiz chiqarganda ham min qilamiz minimumni beramiz va ishlatamiz endi bu yerda shu to'plamlarni ichidan eng kichkinasini ajratib beradi bizaga bir yo'q oltita bir ikki uch to'rt besh olti mana bir bu yerda eng kichkinasi bir qo'ling shu narsalarni o'zingiz qo'lingizga yozib masalan tekstlar xuddi bir xil bo'ladi tekstlarni yozib ko'ring manabuga biron bir tekstni next string qilib tekst qilib ko'rib ularni matn ko'rinishidagi massiv yaratib ko'rib massivni ichidagi eng uzunini yoki kaltalarini shularni qilib ko'rib o'zingizni bilimingizni mustahkamlab olsangiz bo'ladi bu massivlar hisoblanadi bugundan boshlab biza basic ya'ni boshlang'ich bilimlarni o'rganib bo'ldik xudoga xohlasa endi bu yog'iga keyingi darslardan nasib qilsa op darslarga o'tamiz endi qolib ketgan biron bir qolib ketgan darslar bo'lsa basic qismiga qolib ketgan darslar bo'lsa hammasini opda o'rganib tushunib ketamiz o'shaning uchun bugun bizani ya'ni birinchi modul desa ham bo'ladi o'shamiz tugadi endi OP darslarga o'tamiz to'liq holatida. Hammaga rahmat. Uyga oshpazni tashlab qo'yaman.